O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgach, ijtimoiy va iqtisodiy hayotning barcha jabhalarida tub burilishlar yuz berdi. Shular qatorida sport sohasiga ham katta e'tibor qaratildi. Ushbu sa'y-harakatlar natijasida o'zbek milliy kurashi ham jahon sahniga chiqdi. Bugunda milliy kurashimiz dunyoning 100dan oshiq mamlakatlari xalqlarida qiziqish uyg'otib, tobora ommalashib boryapti. Rossiya Federatsiyasi markazi Moskva shahrida ham kurash federatsiyasi o'z faoliyatini boshladi. Ibn Sino olimlarimiz ham o'zining asarlarida o'zbek milliy kurashi bilan shug'ullanish bu badanni chiniqtirish, umuman odamning sog'lig'i salomatligini tiklanish deb yozgan. O'zbek milliy kurashi bilan qadimdan ota-bobolarimiz kurashib kelgan, ba'zi mana bu Amir Timur babamız ham o'z askarlarini kurash bilan shug'ullantirib, ularni badani chiniqtirgan, jismoniy tayyorgarliklarni olib borishgan. O'zbek milliy kurashimizni O'zbekistonimiz mustaqillik bo'lganidan keyin 1998-yilda xalqaro toifada sport ustasi, dzudo kurashi bo'yicha bir qancha xalqaro turnirlar g'olibi, jahon chempioni, sambo kurashidan Komil Yusupov 1998-yil bu kurashga asos solib, uni usullarini targ'ib chiqdi. Bu 99-yili O'zbekiston Milliy kurash federatsiyasi emas, assotsiatsiyasi ochilib, 1-2 mayda jahon chempionatlari o'tkazishdi. Bu chempionatda dunyoning 35dan oshiq davlatlari qatnashib, esda qoladigan bu tarix, 73 kilogramda Akobir Qurbonov, 90 kilogramda Kamol Murodov, 100dan oshiq bo'lgan mutlaq vaznda Toshtimur Muhammadovlar vatandoshlarimiz jahon chempionlari o'rinlarini olishdi. Hozirgi kunda o'ylab qaradigan bo'lsak, mana 15 yilki dunyoning barcha mamlakatlarida o'zbek milliy kurashini musobaqalari, har xil turnirlar, xalqaro turnirlar, jahon chempionatlari o'tkazib kelmoqda. Xalqaro kurash assotsiatsiyasini faxriy prezidenti etib muhtaram yurtboshimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov saylangan. Xalqaro kurash assotsiatsiyasini prezidenti qilib Komil Yusupov o'zlari shu kurashni tashkil qilib, dunyoning 114 ta mamlakatlarida hozirgi kunda federatsiyalarni ochib, ularni faoliyatlarini olib boryaptilar. Biz juda ham xursandmiz. Mana rus zaminida ham O'zbek milliy kurash federatsiyasini mana 28 avgust kuni tashkil qilib mana ochdik. Xudo xohlasa shu zaminda ham o'zbeklarimizni qadimiy kurashini shu zaminlarda ham rivojlantirib, yosh avlodlarni tarbiyalash maqsad. Shu rus zaminida barkamol avlod, sog'lom avlodni tarbiyalash maqsadida shu biz federatsiyalarni tashkil qildik. O'zbek milliy urf-odatlari, an'analarini targ'ib qilishda butun Rossiya O'zbeklar va O'zbekistonliklar kongressi faol izlanishlar olib boryapti. Bu ishlar samarasi bugun yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Kongress o'zining 4 yillik faoliyati davrida ko'plab xayrli ishlarni amalga oshirdi. Rossiyada O'zbek milliy kurashi federatsiyasining tashkil etilishi fikrimizning yaqqol isbotidir. Endi birinchi o'rinda faqat men emas, bu Rossiya o'zbeklar va o'zbekistonliklarning aktivistlari, patriotlari, o'zbeklarimiz, o'zbekistonliklarimizning harakatlari natijasida bizlar 28-iyun kuni Rossiyada kurash federatsiyasini tashkil qildik. Hozirgi holatda ko'pgina regionlarda, Rossiya viloyatlarida bu kurash federatsiyasini adilensi tashkil qilib boshladik. Endi kelgusida oktyabr, noyabr oylariga Rossiya chempionatini o'tkazmoqchimiz. Yanagi yili bahorda, yozga yaqinroq harakatdamizki jahon chempionatini o'tkazish Moskvada, Moskva shahrida. Rossiya viloyatlarida juda ko'pgina o'zimizni polvonlarimiz bor, kurashchilarimiz bor. Rossiya o'zbeklar, o'zbekistonliklar kongressini ustavida ham shu narsalar yozilgan. Biz o'zbeklar, o'zbekistonliklarning san'atini, madaniyatini, bu milliy kurashimizni targ'ibot qilishimiz kerak. Shu holatda ish olib boryapmiz. Bu olib borayotgan ish natijasi mana bugungi kunda tashkil topgan Rossiya
kurash federatsiyasidir. Rossiyada istiqomat qiladigan xalqlarda juda katta qizg'inish bor bunda. Buni tarixi 3,5 mingdan ko'proq. Bugun Baremda bu gapni aytdik. Kelgan ayrim bir sport turlari qanaqadir shikast yeyishi mumkin yosh bolachalar. Bu holatda o'zimizni kurashdi, milliy kurashdi, unaqa holatlari yo'q. O'shaning uchun ham chiroyligi uchun ham juda qiziqish katta. Hozir bizlarda bugun ma'lumotlar bo'yicha Rossiyada 500-600 dan ko'proq polvonlarimiz bor. Niyatimiz o'shalarni asta-sekin hammasini yig'ish. Viloyatlarda yig'ish, viloyatlardan keyin Rossiyada shunaqa bir terma komanda qilish. O'sha bilan keyin boshqa chempionatlarga xudo xolasa chiqib boshlaymiz. Bugun Moskva shahrining Kirillatskiy rayonida katta sport bayram bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirning asosiy maqsadi o'zbek kurashini Rossiya xalqlariga namoyish qilish va ommalashtirishga qaratilgan. O'zbek milliy polvonlari dastlab maydonda kurash texnikalarini namoyish qildilar. Shundan so'ng musobaqaning asosiy bosqichi boshlandi. Musobaqa so'ngida g'oliblarga va ishtirokchilarga butun Rossiya O'zbeklar va O'zbekistonliklar kongressi tomonidan ta'sis etilgan Rossiya kurash federatsiyasining esdalik sovg'alari topshirildi. Bo'lib o'tgan tadbirda Rossiya Federatsiyasi prezidentining ishonchli vakili Vladimir Xamerik ishtirok etib, tadbir ishtirokchilarini tabriklab, polvonlarga omadlar tiladi. Bo'lib o'tgan sport tadbiri barchaga chuqur ta'sirot qoldirdi. Yo'ldosh Ali Davlatov Usmon Ibragimov, Butun Rossiya O'zbeklar va O'zbekistonliklar kongressi matbuot xizmati uchun maxsus